assalomu alaykum do'stlar siz komil kech kanalidasiz man sizlarga bir savol bermoqchiman agar sizga chet davlatdan kimdirir begona inson bir million dollar yuboraman deganda qanaqadir ijtimoiy tarmoq orqali misol uchun instagram yoki telegram deylik a bir million dollar yuboraman deganda siz nima qilgan bo'lar edingiz ishonasizmi yo'qmi albatta ishonmaysiz kimdir ishonadi man shaxsan man o'zimga shunaqa narsa bo'ldi yaqinda instagramdan bir e, boshqa millatga tegishli ayol rus tilida yozdi tushunmagan so'zlarimni ruschaniam qoyilao google perevod orqali tarjima qilib o'qidim e, ja qiyin so'zlar so, bo'lsa e, misol tushunmagan so'zlarim man ham shunaqa deb o'yladim agar boshqa millat bo'lsa rostdan ham o'sha пеrеvoд qilib yozishi mumkin e, rus tilida keyin qarasam o'sha e, xo'jayinim shunaqa deyapti turmush o'rtog'im o'zbekistonlik bo'lgan samarqanddan e, keyin o'lgani o'n ikki yil bo'ldi manga juda katta meros qolgan man o'zim bolnitsada yotibman yaqinda o'laman deb o'sha bolnitsadan bitta ayolni rasmini qanaqadir rak kasalman dedimi bir oy oyyo ikki oy umrim qoldi dedi shunaqa ayolni rasmini tashladi ikki million sakkiz yuz ming dollar qolgan xo'jayinimdan meros dedi amerikaga ishlayapmiz dedi ishlaganmiz dedi katta ishga ishlagan dedi man shunidi endi erimni davlatidan bo'lganligi uchun ishonchli bitta odamga yubormoqchiman shunaqa ishontiradi begona sal soddaroq odam bo'lsa ishonib qo'yadi keyin yuboraman dedi xullas o'shani o'ttiz foizini o'zingga olib qol deda yetmish foizini ehson qilib tarqatasan dedi o'sha qiynalgan boyagi oilalarga aytaylik kasalmand kasalmand xudo rozi bo'lsa shunaqa gaplar yozadi ishontiradi xuddiki keyin bu pulni dedi bank orqali yuborsam mm, man tekshirish bo'lib ketadi chunki o'zimiz davlatdan chet davlatga uncha katta pul yuboradi bir million dollar endi har holda so'mga o'n milliard so'mdan ziyod ishontiradi uh, keyin ho'p uh, dedim uh, bilib o'tiribman pul so'rasa agar um, pul so'rasa bu uh, aniq mashinnik bunaqalar ko'payib ketgan keyin o'sha uh, nimadan qanaqadir agenство bor ekan mana deb danniylaringni jo'nat dedi ism familiyangni telefon nomeringni dedi yo'dim adres shahaz yodim keyin nima qildi manga o'sha ayol nimani tashladi nima deydi samolyotni biltiga o'xshagan bir narsa mana jo'natildi besh ming olti yuz dollar turibdi yo besh ming uch yuzmi shunaqa shu atrofdagi summa turibdi o'sha xizmatni puli ular olib kelib bergani xizmat haqqi manga aytdi san o'sha chegarangdan olishni masalasini растамочка deydimi nima deydi o'sha masalani o'zing hal qilasan ho'p deb qo'ydim qani nima bo'lar ekan deb kuzatib turibman чтобы boshqalarga ham ulashaman agar erta bir kun boshqa inson ham shunaqa vaziyatga tushib qolmasin ishonib qo'ymasin degan maqsadga kutib turibman keyin ertasi kuni rossiya nomeridan telefon keldi rossiya nomeridan bitta bola ko'tarsam siz komilmisiz shu familiyamni aytdi ha ha komilman sizga deb chamadon yuborilgan yuorilgandedia o'shani qabul qilishingiz kerak olishingiz kerak ho'p man o'yimgacha yetkazib berasizlarmi dostavka qilib desam yo'q hozir bu rossiya kelgan через rossiya orqali bo'ladi samolyot orqali kelgan sizga rasmlarni ham tashlagandir deb endi tashlagan haqiqatdan o'sha chamadonga yuborilgan samolyotga uchib ketgan как будто bir ishonarli o'zimizni nimalar ham ko'p sodda odamlar ham bor ishonib qo'ymanglar degan maqsadga shuni gapirib beryapman keyin mana rasmlarni ham qo'yib ketaman iloji bo'lsa ko'rasizlar keyin uh, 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 o'sha odam aytdi rus menga rust aytyapti besh ming uch yuz dollar yuborsangiz o'sha xizmatni pulini a bu agar nima bo'lsa qonuniy bo'lsa o'sha shuncha bir million dollar yuborgan odam besh ming uch yuz dollar yuborolmaydimi misol o'sha to'lolmaydimi keyin sa, san srazi man keyin so'kishga o'tdim san qanaqa mashinniksan dedim o'sha rus bolaligini sezib qoldim buni ishlatib ruschalab yozib har zamon o'sha мужской родdan ham yozib qoldi rus tilida misol де misol so'zlar женский род bo'lsa o'sha мужской род ham yozib qoldi manga lekin ayol kishini nomidan yozib turgandi keyin srazi kallaga urdi shunaqa degandim o'chirib qo'ydi telefonni keyin boyagi yozishni boshladi san dobriй emas ekansan ko'deymi odamlar qanaqa baxil bo'lib ketgan man как будто besh ming uch yuz dollar yuborsam u chamadonni yuborarmish tasavvur qilyapsizlar chamadonni ichida bir million dollar puli bor yuborarmish besh ming uch yuz dollar qanaqa variant bilan oladi bilmayman сбербанк karta deydimi tashlaysan deydimi yo bank orqali xullas qanaqa bo'lsa ham yo'lni qilib oladi Um, keyin yana tanishim ham aytib qoldi yana bitta yaqinda tanishim xitoydan yuborgan ekan bitta ayol kishi chegara unga vapshe ishonarli qilgan chegaralardan o'tganigacha mana post xizmati tekshiryapti mana deb soldatlar kiyimini man qo'yib ketaman hozir iloji bo'lsa o'shalargacha yuorgan juda ishonarli qilgan demoqchiman o'sha qaradim o'zbeklar ko'p ekan o'sha manga yuborgan boyagi mashinnik E, bolani ayol kishi nomidan ochgan bolani an, e, anaqasida instagramida o'zbeklar ko'p ekan mandan boshqaga ham ko'pchilik yozgan bu narsani keyin e, keyin e, sizga uzoq umr bersin e, rasm qo'ygan gullar rasmi uzoq umr bersin sog'lik e, so'raymiz unaqa bunaqa deb yozgan o'zbeklar rus tilida e, ularga ham shu narsani yozgan ularga ham o'sha pul yubor deb yozgani aniq endi bilmayman nima bo'lgan nima qo'ygan ishonmagan demoqchiman tushib qolmanglar <laughs> sog' bo'linglar <laughs> salomat bo'linglar <laughs> kanalimizda yangi bo'lsangiz komil kech kanali подписаться bosib qo'yasizlar ko'rishguncha